Odam degan chaqqon chaqqon harakat qilish kerak, bildingmi? Tez harakatda baraka bor, der edi onam rahmatli. Odamchi bilib bilib ishini qilish kerak. Voy. Nima, men hozir ishimni bilmay qilyapmanmi? Menga gapirmasdan ana keliningizga ayting. Ana, rakvinaga ham qayd qilib ketibdi. Izini o'zim tozalab chiqdim. Voy, qayd qilgan? Voy, nimaga qayd qiladi? Men qayerdan bilaman? Biror narsa yoqmagandir-da. Bo'pti, oyi, pul bering menga. Bir ikkita kitob olishim kerak edi. Ishim qursin. Akang Asliyani pulini kelinga tashlab ketdim, duvdi. Bor, kelingni olib chiqqin. O'zim nimaga kirdim deb o'yladim. Hol ahvol so'rabman, pulni so'rash esimdan chiqibdi. Bo'pti. O'zim so'rayman. Uxlagani yo'qmidi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bor. Xo'p.